Yevropa davlatlari bilan hamkorlik va o'zaro tajriba asosida ish olib borish tadbirkorlarimiz faoliyatida ham yangi amaliyotlarni hayotga tatbiq qilishda qo'l kelmoqda. Andijonlik yurtdoshimiz ham Marhamat tumanidagi agrofirmada quyonchilik borasida katta tajribani o'zlashtirdi. Fransiya va Yangi Zelandiyadan keltirilgan 114 bosh zotdor quyonlar sun'iy uchitish yo'li bilan mahalliy iqlimga moslashtirildi va hozirda ularning soni 3000 taga yetdi. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Yevropadan keltirilib parvarishlanayotgan naslli quyonlar mahalliy iqlim sharoitiga moslashib ulgurdi. Qo'limda turgan Yangi Zeland turiga mansub mana bu quyon 12-10 kilogrammgacha go'sht berar ekan va bu yerda 5 turga yaqin naslli quyonlar parvarishlanmoqda. Oson, kamxarj va serdaromad biznesni yo'lga qo'ygan mazkur agrofirma naslchilik bilan shug'ullanadi. Hozirda quyonlardan bir yilning o'zida 8 marotaba, har biridan 5-13 tagacha nasl olinyapti. Joriy mavsumda agrofirma 150 ta fermer xo'jaligi va 200 dan ortiq oilalarga 3000 bosh naslli quyon yetkazib berishga erishdi. Quyonlar har biri 5-ta, 6-ta, ayrim hollarda 10 tagacha ko'payapti. Mana shu agrofirmada qaysidir quyon zoti rekord natija o'rnatganmi bola ko'rib? Ha, rekord natijalarga ham hozir biz shu Oppog'oy laqabli quyonimiz bor, shu 13 nafar bola boqyapti hozir. O'z aslini nechta bola ko'radi ular tuzdoshlari? Asosan 6-ta, 7-ta atrofida. Quyonchilik tarmog'ini kengaytirish uchun hozirgi kunda shu quyon fermamizni kengaytirib, yana qo'shimcha bino inshootlar qurib bitkizdik. Hozirda yana shu komplekslar sanoat uslubida ko'paytirish maqsadida yana bir fermani ishga solyapmiz. 2009-yilda 10 ming boshga yetkazdirishni rejalashtiryapmiz. Jonivorlar boquvga injiq emas, asosan sabzi, beda, arpa, bug'doy aralashmasidan iborat foydali mikroelementlar berib parvarishlanyapti. Natijada quyonlar 2-3 oy ichida 13-15 kilogram yuk bosyapti. Bundan tashqari, tez orada quyon go'shtini qadoqlash, terisini qayta ishlash loyihalari ham ishlab chiqilib, Rossiyadan 50 ming dollar qiymatidagi texnologik liniya olib kelinadi. Bu yaqin orada terini qayta ishlash korxonasi ish boshlaydi degani. Natijada yiliga 150 ming dollarlik teri xomashyosi Janubiy Koreyaga eksport qilinadi. Buning uchun 1 gektar yer maydonda 44 ming bosh quyon boqishga mo'ljallangan zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan ferma binosi qurish rejalashtirilgan. Husnaddin Jumabayev, Sharobiddin Mannopov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun.